Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimizga, aziz tinglovchilarimizga. Bizning intervyumiz asosiy bu onkologik xizmat to'g'risida ma'lumot berish bilan bog'liq bo'ladi. Biz respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida binosida biz hozir tibbiyot markazimiz to'g'risida bir qisqacha tarixni aytib berishim mumkin. 1962-yilda tashkil etilgan. U yilda bu onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy markazi deb o'shanda nom bilan ochilgan edi va bizning bilasizlar akademiya tasarrufida bo'lgan. 2017-yilda muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan bizning markazimizni ixtisoslashgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi yangi davlat muassasasini nomini oldi va shu bilan birga bir qancha o'zgarishlar bizda bo'ldi. Buni aytishimiz mumkin, bu o'zgarishlardan bittasi bizning har bir hududimizda o'zimizning filiallarimizni tashkil etildi. Ya'ni 15 ta filialimiz bor, hududiy filiallarimiz bor. Asosiy vazifalarimiz bizning onkologik markazlarimizning vazifalari bu birlamchi shu onkologik kasallikni yuqori malakali diagnostikasi, davolash usullari va shu bilan birga erta aniqlash bizga vazifalar qo'yilgan. Ya'ni bu kasalliklarni bilasiz, onkologik kasalliklar qanchalik erta aniqlansa, shuncha davolash metodlari juda samarali bo'ladi. Markazimizning vazifasi bu o'zimizning xalqimizni, yurtdoshlarimizni shu kasallikni erta aniqlash, erta diagnostika qo'yish va samarali davolashi mamchi vazifasi bo'ladi. Va shu bilan birga bizning markazimizda ilmiy ishlar, ilmiy izlanishlar ham ko'p o'boriladi. Shu kasalliklarni aniq diagnostikasini qo'yish, ya'ni tashxislash o'zini shu nafaqat o'smani aniqlash, qanaqa o'smani turini aniqlash va tabiatini aniqlash, o'smani qanchalik davo usullari, qaysi davo usullariga ta'sirchonligini va shu davolash usulini to'g'ri tanlash bilan shu samarasini yaxshilashga bog'liq. Va shu bilan birga bizda xorijiy mamlakatlar bilan, xorijiy markazlar bilan, 7 kishi markazlar bilan bizda memorandumlar tuzilgan. Mana shu oxirgi 3 yil ichida bizda bir 17 ta nufuzli markazlar bilan, xorijiy markazlar bilan memorandumlar tuzilib, birgalikda shu ishlar olib borilyapti. Bu asosiy shu organizatsiya, ya'ni o'sha onkologik kasallikni barvaqt aniqlash bo'yicha va shu kasalliklarni davolash metodologik usullarini yaxshilash maqsadida ishlar birgalikda olib borilyapti. Nafaqat shu onkologik va radiologik bilasizlar, bizning xizmatimizda olib borilyapti. Bu nur terapiyani, nur diagnostikasini yaxshilash maqsadida bir necha xodimlarimiz ham biz o'sha chet davlatlarga nufuzli markazlarga borib kelishdi. Mana 3 yilda ichida bizda 136 ta bizani xodimimiz, bizani respublikamiz, nafaqat bizani markazda, bu filiallardan ham borib o'sha nufuzli markazlarda o'zini malakalarini oshirib kelishdi. Shu bilan birga aytishimiz mumkinki, bizani hozir markazimiz metodologik markaz bo'lgan sababli bizning yetakchi mutaxassislarimiz hammasi shu regionlarga, ya'ni bizani viloyatlarimizga borib o'sha yerda o'zini ma'ruzalarini o'tkazib, ma'ruzalar bilan birgalikda amaliy yordam ko'rsatib, ya'ni kasallarni joylariga, tumanlarga borib ko'rib, mana 3 yillik ichida bizda o'sha 33 mingta bemor, ya'ni fuqaro ko'rilib, именно onkologik shubhali kasallik ko'rilib, ularga o'z vaqtida diagnostika qo'yib, o'z vaqtida yordam ko'rsatiladi. Har bitta shu muassasalarimiz, onkologik muassasalar moddiy texnik bazasini yaxshilash bilan hozir ishlar olib borilyapti. Shu bilan birga bu xorijiy investorlar bilan, o'zining byudjet mablag'lari bilan juda katta ishlar olib borildi. Mana sizlarga ma'lumki, bizning respublikamizga shu investitsiya orqali bizda mana tezlatkichlar olindi, nur terapiya o'tkazishga juda oxirgi modellari, ya'ni o'sha zamonaviy nur terapiya o'tkazish uchun hozirgi kunda har bitta regionga biz yana yangi nur apparatlar olganmiz. Har bitta o'sha fuqaroyimizni, bemorimizni turar joy bo'yicha, ya'ni joyida o'sha yordam oladi. Hozir bizning yurtboshimiz tashabbuslari bilan, bizning Sog'liqni saqlash vazirligi va bizning markazimiz rahbariyati tashabbuslari bilan hozir har bitta o'sha regionda o'zimizda filial bo'lgan sababli o'sha filialni, ya'ni joyida o'sha tekshiruvlar, oddiy tekshiruvlarga ham kelmasdan o'sha o'zida kerakli bo'lsa o'sha kompyuter tomografiyalar olingan har bitta viloyatga kompyuter tomografiya orqali diagnostika qo'yiladi. Kerak bo'lsa bizning markazimizga konsultatsiya, ya'ni o'sha maslahatlarga yuborib, tekshiruvga yuboriladi. Shu bilan birga aytishimiz mumkinki, bu ish hozir jarayonda, ya'ni to'xtamagan. Bizda to'g'ri bilasiz, mana har bitta joyda
bir kunda yoki bir yilda qanaqadir o'zgartirish, to'liq o'zgartirish erisha olmaymiz. Lekin shunga biz har intilyapmiz. Mana keyingi yillarga bizda Islom taraqqiyot banki bilan birgalikda ish olib borilyapti. Yanada shu bizani markazlarimiz, ya'ni filiallarimizni, onkologik muassasalarni yangi anjomlar, tibbiy anjomlar bilan, yangi instrumentariylar bilan o'sha jihozlash maqsad qo'yilgan. Shu bilan birga biz o'sha olingan endoskopik jarrohlik to'plamlari olingan. O'sha jarrohlik endoskopik jarrohlik to'plami bu innovatsion yangi metodli, kam invaziv metodli bo'lgani uchun kasallarga o'sha kesmasdan qornini operativ jarrohlik o'tkazish, ya'ni bu kasallarimizni o'z vaqtida amaliyot, kam invaziv amaliyot o'tkazgandan keyin tezroq o'sha oddiy o'zining oilasiga va shu jamiyatga yana qaytishga yordam beradi. Ya'ni bu bemorlar oddiy operatsiyalar, amaliyotlar bajarilganda bir hafta 10 kun yotsa, bularni amaliyotlarni 2 kunda, 3 kunda uyga chiqarib, o'sha oilasiga borsa bo'ladi. Bu ham juda katta yutuq bu. Avvalan bu shu o'zini xalqimizga yutuq bo'ladi va shu bilan birga bizani davlatimizga bu ekonomik jihatdan ham juda katta foyda bo'ladi. Shu bizda ham hozir skrining ishlari amalga oshirilyapti. Shu bizda birinchi o'rinda O'zbekiston bizda birinchi o'rinda ko'krak bezi saratoni birinchi o'rinda bo'lgani uchun shu ko'krak bezi saratoni bo'yicha skrining ishlari hozir amalga oshirilyapti. Bu uchun hozir rejalashtirilgan bizga mammografik shu uskunalar olib kelish hozir ishlari olib borilyapti. Shu bilan birga bizlar bachadon bo'yni saratoni bizda ayollarimizda ham bu birinchi o'rinda turadi. Bu kasallik bo'yicha ham, shu bo'yicha ham o'sha xalqaro tashkilotlar bilan, ya'ni o'sha tashkilotlar bilan bizda maslahat olib borilib, yuqori samarali o'sha skrining o'tkazish ishlari hozir tashkil etilyapti. Men o'ylaymanki, bu har bittasi skriningimiz bu sog'lom ayollarda o'tkaziladi, o'zining guruhi tayinlanadi. O'sha guruhda shu kasallikni aniqlash risk o'sha xavf guruhpasi, xavf riski bu guruhpasi bo'ladi. O'sha guruhdan shu fuqarolar tekshirilib, onkologik kasallik oldi holati va kasallik o'zi aniqlash rejalashtirilgan. Men o'ylaymanki, bu yuqori samarali beradi bizda. Chunki biz bu skrining programmalarini tuzayotganimizda biz o'sha xalqaro biz tajribani tekshirib, tajribalarni aniqlab va birga xalqaro konsultantlar bilan ular bilan ham ish olib borilib, birgalikda hozir skrining o'tkazish rejalashtirilgan. Bilasizlar, bizda oshqozon ichak trakti ham bizda ikkinchi o'rinda joyini egallaydi bu kasallik, onkologik kasallik. Shu sababli bu yo'nalishda ham bizda hozir pilot tekshiruvlar Farg'ona viloyatida o'tkazilyapti. To'g'ri, bizda respublika bo'yicha o'zi 2265 ta yotoq bor, onkologik yotog'imiz bor respublika bo'yicha. Ulardan o'sha 145 tasi bolalar onkologik. To'g'ri, bizda muammo bor, bolalar onkologiyasi to'g'risida muammolarimiz bor ancha, lekin bizani yutug'imiz shu umumiy tizimda, tibbiyot tizimida shu bolalik, onalik muhofazasi bo'yicha ancha ish olib borilyapti. Shu sababli bolalarning diagnostikasi yengilroq bo'ladi. Chunki bolalar nazoratda bo'ladi. Bizani o'sha tibbiyot muassasalarida bari bola tug'ilgandan beri shu o'zi 14 yoshligacha, 15 yoshligacha bari nazoratda bo'ladi tibbiyot muassasalarida, poliklinikalarida. Ular o'shaning uchun kasalliklar hozir aniqlashda ham tez-tez bo'yapti aniqlash shu kasallikni. Lekin shu bilan birga to'g'ri bizga yetishmovchilik, mana shu aytgandek, tibbiy texnik, moddiy texnik bazasi hozir yaxshilansa, men o'ylaymanki, yanada bu yaxshi bo'ladi bu narsa. Lekin shu bilan birga men o'ylaymanki, shu bizani tibbiyot muassasalarida tibbiyot xodimlariga moddiy rahbarlantirishlarni ham men o'ylaymanki, ko'paytirmasa bu korrupsiyani ham bu bir tarafini to'g'ri u to'liq bizga yo'q qilishimiz qiyin masala. Lekin shu bilan birga biz qarshi chiqamiz korrupsiyaga. Korrupsiya bu yomon. Yomon, ya'ni deb o'ylaymiz, chunki qonun buzilishi, men har safar aytaman, bizning xodimlarimizga har safar men gapiraman, o'zimizni markazimizda bu korrupsiya bo'yicha biz har regulyar biz o'sha ma'ruzalar o'tkazamiz, keyin o'sha prokuratura xodimlari keladi bizga, o'sha tegishli muassasalardan kelib, bizda vazirlikdan kelib, bizda nazorat inspeksiyasidan kelib o'zimga ma'ruzalar o'tkazib, shu antikorrupsion ishlar olib boriladi. Bizda har bitta mana tashqarida ko'rgan bo'lsangiz, yozilgan davolarda shu bizani onkologik kasallar bepul davolanadi. Shu qonun doirasida hammasi bepul tekshiriladi.
shuni o'zining tartibi bor, tartibga biz intizomga qarashga harakat qilamiz. Endi men o'ylaymanki, bu narsani sekin-sekin bartaraf qilamiz. Bemor kelgandan keyin o'sha shifokori, o'zi davolovchi shifokori, o'sha jarrohga o'zining munosabati, o'zining hayotini ishongandan keyin o'zining fikrlarini, o'zining o'sha orzularini ham ishonadi. Shu sababli biz ham o'sha psixolog bo'lib, har birta bemorni individual tarzda borib, individual tarzda gaplashamiz. To'g'ri, bilasiz, ko'p rivojlangan davlatlarda bemorni o'ziga tashxis etiladi. Bilasiz, bu narsa bo'yicha to'g'rimi, noto'g'rimi bizda juda ko'p diskussiyalar o'tkaziladi. Bizani bir xil fuqarolarimiz, kasallarimiz kelajakda ularga to'g'ri tushuntirsang, kasallikni ular xolamaydi, bir xilda o'zi shu onkologik kasallik bo'lganini ishonishdi. Shu sababli bir xil kasalligi yuziga shu tashxisini to'g'rimi to'g'ri, ya'ni to'liq ma'lumot bersangiz, ular depressiyaga tushib qoladi, ya'ni qanaqa tushkunlikka tushib qoladi. Lekin bir xil patsientlar keladi, o'sha bizani bemorlarimiz keladi, ularga to'liq ma'lumot bermasangiz, ularga u ta'sir qiladi. Ya'ni ular o'ziga yarashu saviyasi bor, o'ziga yarashu bilimi bor. Kerak bo'lsa, undan ortiqchasi internet orqali hozir bilasizlar, bemalol ma'lumotga ega bo'ladi ko'p odamlar. Shu sababli biz har bitta o'shanchadan individual tarzda biz yondashish kerakmiz. Siz aytganingiz to'g'ri, har bitta bizdan onkologik kasallar to'g'ri tushunsa, o'zi ko'p odamlar shu onkologik kasalga kak tragediyaga qarash kerak emas. Bu onkologik kasallik bu kak odamga sinovdek qarash kerak, men o'ylaymanki. Odam o'sha sinovdan to'g'ri chiqib ketish. To'g'ri, men aytaman, bizni ana ochuvchasiga chiqish kerak, hamma kasallar tuzalmaydi. To'g'ri tuzalmaydi. Lekin bu bilan kurashish kerak. Bunda to'xtab qolish kerak emas. Biz yordam beramiz. Qancha yordam beramiz. Siz o'sha aytganingizdek, yana qo'shimcha aytishimiz mumkin, bizda shu palliativ yordam bo'yicha, ya'ni og'ir kasallar, ya'ni kech davrda aniqlangan kasalliklar ham hozir mana davlat tomonidan 4 ta hospis ochilyapti. Ya'ni hospis degani bu o'sha og'ir kasallar, ya'ni kechki darajada aniqlangan kasallarga yordam berish bo'yicha respublikamizda 4 ta, Toshkentda, Samarqandda, Farg'onada va bittasi bizda Xorazmda o'sha 4 ta hospis ochilyapti. Ochilishida arafasida o'tdi shu kasallarga yordam beradi. Va hamma filialimizda bizda palliativ yordam bo'limi ochilgan. Bu ham shu prezident qarori asosida ochilgan. Va hozir hamma bemorlarga shu yordam berilyapti. Bizani hisobimizda, statistik hisobimizda 100 mingga aholi o'rtacha qismi 100 mingcha aholi bizdan hisobda turadi. Har yili bizda, har yil mana oxirgi yili bizda 23 mingdan ortiq kasal aniqlandi. Birlamcha aniqlangan. Ya'ni birinchi edi. Bu to'g'ri, bir tarafdan bu o'sish kuzatilyapti. Nimaga o'sish kuzatilyapti? Bu tashxislash ham yaxshilanganiga bog'liq. Ya'ni bizda o'sha o'zi bir necha yil oldin bizda o'sha 4-daraja, 3-daraja kasalliklar ko'proq aniqlandi. Hozir tendensiya ketyapti, baribir shu 1-2-darajalarda aniqlash. Lekin to'g'ri aytish kerak, aniq aytish kerak, to'g'ri hozir baribir bizga bu qoniqmaymiz, bu bilan bu ko'rsatkichlar biz harakat qilamiz shu 1-darajaga olib kelib, 1-darajada shu kasallikni aniqlash bizning maqsadimizni qo'yish. Maqsad. Lekin hali to'g'ri biz bu ish yo'nalishida juda ko'p ishlarimiz bor. Bu yo'nalishda biz ko'p ishlash kerak biz. Shu qanchalik erta biz kasallikni aniqlasak, shu bilan biz davolashini, ya'ni biz samarali odamlar yana o'sha o'zini ishiga, ya'ni o'z jamiyatiga qaytishimiz yengil bo'ladi. O'sha bizni bolalar bizda 5% bo'yotdi, 5% bizda bolalar kasalligan. Bizani markazimizda elektron navbat tashkil etilgan. Elektron navbat tashkil etilgan, ya'ni siz internet orqali bizning saytimizni concertcenter.uz ga kirib, o'sha o'zingizga qulay vaqtida va o'sha bor bizani specialistimizni yoki mutaxassis bilan o'sha maslahatini olsangiz bo'ladi. Bu tizimni butun respublikamizga biz joriy etish kerakmiz va shu bilan bizga mana qog'oz bosichlik, ya'ni yozuv chizuvlar, mana kasallik tarixlari, ambulator yoki kasallik tarixidan ko'chirmalar hammasi qog'oz variantda bo'lgan. Shuni biz shu bemorlarimizga, bizning patsientlarimizga, fuqarolarimizga yengillikni yaratish maqsadida va bilasizlar, shu navbatlarni kamaytirish maqsadida shu elektron tizimni biz yanada rivojlantirishimiz kerak.
shu masalasi hukumat tarafidan bizga vazifa berilgan, tibbiyotda shuni joriy etib yaxshiroq rivojlantirish va shu bilan birga men o'ylaymanki, bizani fuqarolarni ichida ham bu tizimni, ya'ni o'ziga o'rgatish kerak bizga. Chunki ko'p odamlar bizga keladi, viloyatlardan to'g'ri o'sha uzoq regionlardan kelishadi. Ular endi internetda ham bilishmaydi, internet yoki o'sha informatsion tizimga qanaqa kirish ham, navbatga yozilish ham bilishmaydi, lekin bu narsani o'sha joylarda ham bizga joriy etish kerak bizga. Ya'ni o'sha men o'ylaymanki, regional tuman poliklinikalarda men o'ylaymanki, o'sha navbatga yozilishi o'sha joyda ham o'sha tibbiyot xodimlari tarafidan yoki o'sha tizimi tarafi xodimlar tarafidan yordam berish kerak. Shu odamlar navbatlarni kutib, ya'ni o'zini vaqtini kelib o'ta sarson bo'lib yurmasdan shu tizimni mana shu yaxshilash maqsadida men o'ylaymanki, xalqqa yanada yengillik bo'ladi va vaqtini bekor ketkazmaydi, men o'ylayman.